Ассалаумағалейкум, достар! Үш комнаталы жер жай бүгіннен бастап сатуға қойылмақта. Бағасы 270 миллион, келісімі бар, пайғасы бар, документтері саз, атыңызға турадан тура өтеді. Жайымыз 100% толланған, жақсы материалдардан қолданған. Жайымызда 70-80% затлар подарок ке тастап кетіледі. Үш комнаталы, 72 квадратлы әжайып жайды көрсеңіз болады. Кадастр документтері саз, атыңызға турадан тура өтеді. Бұл кірген жердегі сондай коридор бар. Бір, екі, үш комнаталы. Көреміз, екінші комнатаны таныстырамыз. Бұл екінші комнатадағы жай мебельдер бар, осылардан келісімді түрде алып қалсаңыз болады. Котел, отопление системалары зор, экономичный, лимиттен өтпейді деп жатыр. Ажайып гүлдері бар екен. Екінші комната, бұл жақта спальня қылсаңыз болады. Келеміз, 24 микрорайон, 24 мойка, тағы да Беруни көшеге жақын, экономфак, университет, Вайншас, барлық жақтама жақын, центрда жайласқан. Үшінші комната залы. Залында кемінде 25-30 адамдық қонақ күтсеңіз болады. Залындағы осы телевизорды подарок ке тастап кетемін деп жатыр. Үш комнаталы, 72 квадратлы жер жайды таныстырамыз, көрсетеміз. Бұл жақта кухнясы бар. Кухнясындағы кухня мебельдерді подарок ке тастап кетемін деп жатыр. Газ, тоқ, су, интернет, ешқандай проблема жоқ. Университет жақын, экономфак жақын сізге. Келеміз, саудаласамыз. Гараж, тауық қора, мал қора, тағы да осындай ажайып заборланған жері бар. Судан проблема жоқ, газден, тоқтан, интернеттен. Машиналарыңызды әлбетте осы жаққа қоя бересіз, жылы тұрады. Яғни 24 микрорайонда екі этажлы домлар бар. Осындай екі этажлы домның бірінші этажында жайласқан үш комнаталы, 72 квадратлы жайды көрсеңіз болады. 270 миллион қатып қалған баға емес. Заборланған, тауық қора, мал қора, барлығы бар. Міне, көрсетеміз. Беруни көше, әмме біледі. Беруни көше, Вайнчас тареп, тағы да экономфак, университет, 24 мойка, барлығы сізге жақын. 24 микрорайоннан үш комнаталы жай іздеп жүрген жора жолдастарға жіберсеңіз болады. Бағасы 270 миллион, қатып қалған баға емес. Жайымызда әлбетте осындай камера системасы бар, бұлар да подарок ке қалады. Асығамыз, саудаласамыз. 270 миллионға үш комнаталы квартира іздеп жүрген жора жолдастарға осы видеоны жіберіп қойың. 24 микрорайон, центр, пайтақтың қақ ортасы. Маклер Қарақалпақстан тек қана сіздің қызметіңізде. Біздерді көруде давам етің.